Mana bu Ironning eng yuqori martabali harbiy qo'mondoni mashinalar karvoni qoldiqlari. Uning o'ldirilishi yaqin sharqni larzaga solishi tayin. Qosim Sulaymoniy Iron inqilob qo'riqchilari maxsus bo'linmasi, Quds kuchlari guruhi rahbari hamda mintaqada juda katta ta'sirga ega qudratli shaxs edi. Pentagon o'z bayonotida havo hujumi prezident ko'rsatmasi bilan amalga oshirilganini aytdi va Amerika harbiyligi xorijdagi AQSh xodimlarini muhofaza qilish uchun bunday muhim ishga qo'l urganini bildirdi. Hodisa Bag'dod xalqaro aeroporti yaqinida yuz bergan. Hujumdan keyingi manzarani esa yo'lovchilar tasvirga tushirishgan. Amaliyot chog'i Iron bilan harbiy aloqasi bo'lgan qator boshqa kishilar ham o'ldirilgan. Hodisa Iron va Amerika o'rtasida vaziyat o'ta keskinlashgan haftada ro'y berdi. Bag'doddagi Amerika elchixonasi Iron paras jangarilar tarafidan qamal qilingandi. AQShning mintaqada amalga oshirayotgan havo hujumlaridan g'azablangan namoyishchilar esa elchixona devorlarini buzishga urindilar. Kuni kecha Amerika mudofaa vaziri Eronga qarshi chora ko'rilishi mumkinligiga ishora qilgandi. O'tgan tun 650 dan ortiq Amerika qo'shimcha kuchlari Kuvaytga yetkazilgan. Endi barcha Eronning javobini kutmoqda. Mintaqa allaqachon mojarolar girdobida. Ayrimlar mazkur amal yaqin sharqda yana bir urushga turtki berib yuborishidan xavotirda.